Yana meni jinni desangiz, bitta chupa-chups qarz bo'lasiz. Unda 10 marta jinni deb 10 ta oberay. Jinni. Ana, bitta minus уже. Men aytsam ayriladi deb kim aytdi sizga? Kim bo'lardi? O'zimda albatta. Jinni. Sizni sog'indim. Qanchalik? E, boring, qanday tushuntiraman? Bilgim kelyapti-da, jinni. Har qalay sizdan ko'p. Voy, men o'zi maksimal sog'inaman-u. Unda siz bilan teng sog'inibmiz-da. Asalim, Xo'p, bekim. farishtam, Xo'p, hayotim. Ayajonisi. Xo'p, adajonisi. Seni judayam sevaman. Men ham sizni juda sevaman.